2003 yil chiqqan Nexia 1, stalnoy rang. Ha, aka, kraskasi qanaqa? Umuman yo'q. Umuman yo'q, 2003 larda bu redki holatda, noyob mashinaga. Xo'p. Mana yengil o'tdi, ko'rganingizda mana. Tushunadiganlar mana ishlashini ham o'zingizlar ko'rishingizlar mumkin. Yengil ko'rasizlar aka, variant ajdaniya qilib yuborasizmi yo naqdmi? Gaplashinglar-da. Xo'p aka. Assalomu alaykum. Nexia 1 hamda Nexia 2 narxlari bilan Namangan shahridagi mashina bozoridan maxsus sizlar uchun Rustamjon, hurmatli tomoshabinlar. Bugungi dasturimizda mana shu Nexia 1 hamda Nexia 2 narxlarini tanishtirib o'tamiz. Mana hozir stalnoy rang Nexia 2 ni ichida o'tiribman. Bu Nexia ham albatta bo'ladi bugungi dasturimizda. Bozorda ertalabda chiqdi, salqindi. Sot oladigan haqiqiy egalari ham shu misol aylangan emas shu haqiqatdan ham mashina olmoqchi bo'lgan xaridorlar ham ertalabda chiqib mashinalar olishyapti. Shuning uchun biz ham shu protsessni kuzatib sizlarga taqdim etish uchun ataylab ertalab mana 6 da yetib keldik, hozir 8 bo'ldi o'ziga. Video o'g'inimizcha mana mana chiroyli qilib video oldik. Azizlar, keyingi dasturlarimizda qanaqa mashina, qanaqa biznes, qanaqa joylardan qanaqa farqi yo'q. Nima video ko'rgingiz kelayotgan bo'lsa yozib qoldiring. Sizning fikringiz albatta muhim. Mana bu ekraningizda dollar hamda rublni so'mga nisbatan bugun kursini ko'rib turibsiz. Endi esa ko'p gapirmasdan videoga o'tamiz. Marhamat. Hurmatli tomoshabinlar, mana Nexia 2. Birinchi Nexiamiz 2009-yil chiqqan aka. Xo'p, mana ko'rib turibsiz ichlari, motorlari. Bitta o'tib oldirib berasizmi aka buni? O'tolishini ko'p qarab turinglar. Mana yengil o'tdi ko'rganingizda mana. Mana tushunadiganlar mana ishlashini ham o'zingizlar ko'rishingizlar mumkin, yengil ishlayapti. Aka bo'ladi, rahmat. O'chirib qo'yaramiz, bag'da gapirib. Kraskasi qanaqa buni aka? Kapotda. Kapotda bor-a? Qolgan joyi tozami? Toza. Jiddiy shikast yetmagan, ichiga o'tmagan. Xo'p, motori ochilganmi, ochilmaganmi? Yo'q. Ochilmagan-a motor. Xo'p. Mashin. Akkumulyatorlar yangi, to'tta baloni, yurishi yaxshi, zo'r. Temir gaz balonmi? Temir gaz balon. Nechtali? 100 tali. 100 tali temir gaz balon, ha? Bo'ldi, ko'rsataylik bo'lmasa. Mana orqa tarafdan ko'rinishi mashinamizni. Xo'p. Mana mashinamizni zapas balonlari ham joyida ekan. Xo'p, demak, mana temir gaz balon. Yurganini ham ko'rsatib qo'yaylik, aka. Nima qilib berasizmi? Qaqa buray. Mana yurgan noz yo'q emas. Pastga? Ha, avval yurg'izib yubormaysiz, ko'rasizda. Ha, bo'l o'zingiz qilib bering bo'lmasa. O'sha kalitni burangida oxirgacha emas. O'chingizni zamonmi? Pastga buraymi? Mana 299 ming yuribdi. Salkam 300 ming. Xo'p, aka nechib bilyapsiz buni? Bo'l o'chirib qo'yaring, ya'ni 6 ming kam bor-a? Bozor bo'ldimi aka? Qanchaga bermadingiz? 4700. 4700 qilishni bermadingiz-a? Bo'ldi aka. Variant ajdaniya bormi? Yo'q. Yo'q, naqdga bo'ldi. Telefon raqamingizni aytavering bo'lmasa. 99. 99li. 297. 26. İsminiz nima? Anasxon. Anasxon aka telefon qilib bemalol kelisha olasiz aka. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. 2012-yil chiqqan Nexia 2. Mana ko'rib turibsiz. 2012-ga kraskasi qanaqa aka? Kraskasi ash krilon ichida kapotda. Krilon ichida kapotda bor-a? Jiddiy shikast yetmagan, ichiga o'tmaganmi? Yo'q. Hammasi yaxshi. Xo'p. 177 ming yo'l urgan aka. Salonlarni ko'rsatamiz hozir mana. Nexiamiz saloni. Mana. Shuna nimadir bo'lyapti demaysizmi? Ha? Nimadir bo'lyapti demaysizmi? Bemozor aytdi. Aka buni sotamiz do'xol. Chiroyli qilib reklama qilib. Gazmi aka? Ha. Nechtali? Ustali temir gaz balon, kapron gaz balon, ha? Xo'p, mana ko'rib turibsiz. Nechib bilyapsiz aka buni? 6400. 6400 kam bor-a? Bozor bo'ldimi? Ha, bozor. Qanchaga bermadingiz? Endi uni
normal. Ayta oring bir. 58 ga hoz bermadi. 58 ga ketishdi. Ha, men ko'rdim o'zim ham baho bo'layotgan ekan 58 ga bermabdilar-ku. Undan yuqorisida telefon qilishyapsiz-ku. Men o'sha aytib qo'ydim-da. Ammo har xil so'rash mumkin. 2000 ga so'rab boradiganlar bor. O'shanga uchashnini qilib qo'ydik. Xo'p, bo'lmasa aka telefon raqamingiz 94. 908 8132 ismingizmi? Rustamjon aka desha ekanmiz. Mana kiyamni kanalimni o'tayam Rustamjon. Bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa aka buni variant ajdani iloji bormi? Ko'ramiz-da. Variantga sharoit qilib berasiz. Qanaqa sharoit qilib berasiz? 50%, 30% mi, 10% mi? Variant bundoqda endi. Masalan 2000 yetmaganda. Ha, bank mank nima deydilar qilib. Xullas telefon qilsanglar, g'in kelish orasizlar. Mana mashinamiz umumiy ko'rinish. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Bo'pti, xo'p. 2003 yil chiqqan Nexia 1, stalnoy rang. Ha, aka, kraskasi qanaqa? Umuman yo'q. Umuman yo'q-a? 2003larda bu redki holatda noyob mashina ekan. Xo'p. Aka, buni holati qanaqa? Motorlari, balonlari? Toza sonstram bo'lmoqmi? Mashina rasxati yo'qmi? Mashina rasxati yo'q. Akkumulyatorlari yangi ekan-a? Mana mashinamizchi. Xo'p. Faralari ham bo'shamagan. Balonlarni ko'rib turibsiz. Kraskasi tegmagan bu mashinaga. Xo'p. Saloniga o'tsak. 205 000. 205 ming yo'l yurgan. Mana bu saloni probegida. Piyane toza magnitofonda. Mana orqasini ham ko'rib turibsiz. Xo'p. Aka, bu gazmi? Aka, bu gazmi? Gazmi? Gazmi aka bu? Nechtali? Yo, maqtanadi telefon. 100 tali kapron gaz bo'lini. Bo'ldi aka, bu nech pul deyapsiz buni? Bo'ldi. Buni 5800 kam bo'ladi. 5800 kam bora? Toza kraskasi. Toza kraskasi mashina holati ideal. Bo'ldi aka, bu masalan bozor bo'ldimi bu? Bozor endi xudo xolsa ikkilab bo'ladi. Ha, endi boshlanadi-da. Aka, bu masalan telefon raqamingizni beraverasiz. 94. Xaridorlar, 94. 178. 7707 ismingizmi? Atxan bu aka, telefon qilib bemalol kelisha olasizlar. Mashina zakonni, ha? Xo'p aka, rahmat. Bo'ldi, bo'ldi. U stalnoy rang ekan, bu ham faqat bu 2008-yil chiqqan Nexia 2. 2008. Xo'p, mana mashinamizning ko'rinishi. Sonstram bo'ladi, bu ham. Xo'p, mana akkumulyatorlarining holati yaxshimi aka? Yaxshi, ya. Rasxot yo'qmi? 1 ting rasxot. Kraskasi qanaqa? 1 ting rasxot yo'q ekan. 30% kraskasi bor, qaytilari bo'lgan. Balonlarning holati yaxshimi? Balon yangi, temir gaz. Temir gaz balon. Nechtali temir gaz balon? 100 tali temir gaz balon, ha? Super konditsioner mana. Xo'p. Ichini ko'rsatamiz bo'lmasa. Qancha yurgan bu? 300 000. 300 000 yoqib berasizmi yo yonig'im? Yoqib berasizmi ko'rsatib? Magnitofonlar bor, ha? Mana 304 ming yo'l yurgan. Xo'p, salonni ko'rinishi yaxshi, yumshoq sidinalar. Poli chexol bor. Xo'p. Orqa tarafdan ham ko'rsataylik. Mana gazlarini. Mana 100 tali temir gaz balon ko'rib turibsiz. Zapaska balonlar joyida, kluch hamma narsa mana zapaska balonlar ham. Xo'p. Nechi pul deyapsiz aka bunisini? 5700 kam bor. 5700 kam bor-a? Bozor bo'ldimi aka? Endi bo'ldi. Endi bo'ladi. Ertalabdi. Yaxshi aka, bo'lmasam telefon raqamingizni beraverasiz. 94. 94. 172. 172. 8650. 8650 ismingizmi? Akmaljon. Akmaljon aka, telefon qilib bemalol kelisha olasizlar. Aka, variant ajdani qilib berasizmi yoki naqdmi? Gaplashinglar bor-da. Xo'p aka. Mokri asfalt Nexia 2. 2000-chi? 2015 yil chiqqan, kraskasi toza ekan. Aka, u mayda chuyda nimalari ham yo'q-a, polniy toza javob, ha? Kraskasi toza Nexia. Mashinaning aka motorlari rasxot yo'qmi? Hammasi joyidami? Motor bo'lgan, bo'lmagan?
Dastotkimiz joyida hammasi. Hammasi joyida? Yaxshi. Nimalargacha almashtirilgan zubchatka? Nimalargacha almashtirilgan? Zubchatka remlarigacha almashtirilgan. Zubchatka remlar, ya'ni yangida. Xo'p. Mo'sha holat zo'rmi aka? Balonlar yangimi mana yuraveradi bemalol bexijolat mana. Xo'p. Balonlar yaxshi. Kraska toza. Bu probegini ko'rsataylik bo'lmasa. 90 ming yo'l yurgan-a? Xo'p, mana. Mashinamiz salonimiz. Ya 90 mingmi? Ishona olamiz aka. 2015 kraska toza. O'zingiz minganmisiz axir? Men o'zingiz minganmisiz deyman. Xo'p, gazmi aka? Nechtalik? 80. Temir gaz bo'ladi-da, 80 talik. Bo'ldi, hozir ko'rsatamiz bo'lmasam. Mana. 80 talik temir gaz balon. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu Nexia'miz, umumiy ko'rinishi. Aka, bu nech pul deyapsiz? 7200. 7200 kam bormi? Bozor bo'ldimi aka? Kechyapti. Xo'p, qanchaga bermadingiz? Eng balantini ayta olasiz. 6600 ga bermadingiz. Undan yuqorisida telefon qilishyapsiz, ha? Bo'ldi aka, bo'lmasam telefon raqamingizni aytaverasiz. 94 li. 505. 9530. Ismingizmi? Elyor. Elyor aka, telefon qilib bemalol kelisha olasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. 2014 yil chiqqan Nexia 2. 40 ming yurgan. Oq rangli. Kraskasi qanaqa? Kraskasi yo'q, toza. Kraskasi toza. Polichexol temir gaz balon, ha? Nechta li temir gaz balon? 100 ta li temir gaz balon. Qancha yurgandingiz? 140 ming. 140 ming yo'l yurgan. Motor rasxod, pasxod yo'qmi? Javobim mana ichlariga aka. Mana men degan mo'shinaganda. Xo'p, restovka terilgan joyi ham yo'q. Restovka terilgan joyi ham yo'q, ha? Bo'ldi aka, ichlarini ko'rsataylik salonlarni. Mana. Xo'p. Mashinamiz saloni ko'rib turibsiz. 142 ming. Necha? Xo'p, ko'rsatib bering, ag'dan o'tib, aka. Mana 140 ming 500 yo'l yuribdi. Xo'p, mashinaning holati ideal. Bu doktor mingan mashina ham bo'yindi? Doktor mingan mashina. Orqasidan bir ko'rsataylik. Mana. Xo'p, aka, buni necha pul deyapsizlar? Buni 7 ming. Necha tushib beraman? 7 mingcha tushib berasizlar, bozor bo'ldimi aka? Bozor turib. Qanchaga eng baland bermadingiz? Qarab turibdi. Aka, buni qanchaga bermadingiz? Eng baland 68 ga beramiz. 68 ga berib yuborasiz, bo'ldi aka. Bo'lmasam telefon raqamingizni aytaverasiz. 490 490 93 li 490 7870. 7870 ismingizmi? Hakimboy. Hakimboy aka, telefon qilib bemalol murojaat qila olasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. 2013 yil chiqqan Nexia 2. Kraskasi toza, lyuks konditsioner, 1.6 lyuks konditsioner mana. Mashinamizni mana ichki qismi ko'rib turibsizlar. Xo'p. Mana. Kraskasi toza buni ham. Mayda chuyda pitno chizig'imizlari ham yo'qmi? Bo'ldi aka. Buni yurganlari qancha bular? 176 ming yo'l yurgan. Mana mashinamiz. Mashinaning saloni mana. Umumiy ko'rinishi ko'rib turibsizlar. Xo'p, gazmi aka bu? Ha, 100 ta temir. 100 ta temir gaz balon, ha? Orqa tarafdan ko'rinish. Aka, bunisi nechi pul? 6200 ga berasiz, ha? Bo'ldi aka, bunga telefon raqamingizni aytavering. 93 li 490 0550. 0550 ismingiz nima? Jobirxon. Jobirxonga telefon qila olasizlar. Jobirxon aka, telefon qilib bemalol murojaat qila olasizlar. Ma'qul kelsa, kraskasi toza mashina ekan. Xo'p aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Nexia 2 Lux. Lux konditsioner 2000 nechchi? 2010. 2010 yil chiqqan, ha? 100 ta li temir gaz balon, kraskasi 15%. Balonlarning holatini ko'rib turibsiz mana. Mana 100 ta li temir gaz balon, salonni ko'rsatamiz bo'lmasa. Xo'p, demak. Mana ko'rib turibsiz, mashinaning saloni. Ichki saloni orqa tarafdan ham umumiy ko'rinishini ko'rsatamiz. 100 ta li temir gaz balon ekan. Birinchi gaz balonni ko'rsataylik. Xo'p, mana. Temir gaz balonni ko'rsatamiz mana.
تیمر گاز بالون منه زپاس که بالونه جوی دیگه منه کرد ترسله منه چی میشیلو ها دیو با کپوته کیت همه که اینده منه نکسیمز اکه بونه چی بل خانچه یورگن بونسه Bunisi 296 ming yurgan. 296 ming yurgan. Xo'p, necha pul deyapsiz buni? Necha pul? 5,5 mingga bera olasiz-a. Aka, bunga telefon raqamingizni yozib yuboring. Bunga 99. 99 lik. 976. 976. 3307. 3307. Ismingiz nima? Abdurashid. Abdurashid aka, telefon qilib bemalol murojaat qilasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Navbatdagi mashinamiz Nexia 2 2012 aka. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi yo'q. Tozami? Mayda chuyda pitno mitnolar ham yo'q, chiziq chiziq. Bor, kichkina menda to'g'ri. Ana shu yerda kichkina joyda bor, qolgan yer toza, jiddiy shikast yetmagan. Motor rasxod pasxod yo'qmi? Akkumulyatorlar hammasi yaxshimi? Motor qilib qo'yilgan, ha? Xo'p, 2012-yil. Probegi qancha buni? Yurgani? 260. 260 ming yo'l yurgan, ha? Salonni ko'rsataylik. 68. Mana ko'rib turibsiz, mana. Magnit volar o'rnatilgan. Oldi shunga qilingan, ha? Xo'p. Mana saloni. To'rtta baloni yangi, bo'ldi, ko'rsatamiz bo'lmasa, mana. To'rtta baloni yangi. Gazmaka bu? 100 tali temir gaz bo'lana yo 80 tali? 100 tali. Zapaska baloni joyida ekan, ha, mana. Zapaska baloni joyida, orqasi ham yaxshi ahvolda. Xo'p, aka, buni necha pul deyapsiz? 6800 bozor bo'ldimi, aka? 6800 kan bo, bozor qanchaga bermadingiz? 6 ga bermadingiz. 6 ga bermadingiz, undan tepasi telefonlashib olasizlar. Aka, bo'lmasam telefon raqamingizni aytib yuborasiz. 99 lik. 99 lik. 510. 510. 6959. Ismingiz nima, aka? Abdulloh. Abdulloh aka, telefon qilib bemalol murojaat qila olasizlar. Aka, variant ajdani qilib bera olasizmi? Yo'q, ajdani esa yo'q. Olmaz, bir oylik yarim oy. Bir oylik yarim qilib bera olasiz. Asosan naqdga. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p.